Men sizga ishonaman. Tayyormisiz? Ishdan charchab keldingiz, rosa qorningiz och, lekin men ovqat qilmadim. Birdan 10 gacha qanchalik jahlingiz chiqadi? 5. 5 darajada jahli chiqadimi? Xudoga soldim, короче. Shunchaki kulib qo'ydim. Cho'ntagingizdagi pulni olib, indamasdan ishlatib qo'ysamchi? 10. Nimaga? Pulsiz qolib ketamanu. Moshinangiz minib ketyapsam, bilmagan holatda shunday yo'limga chiqib yuborgan daraxtga borib urib qo'ysam, nechigacha jahlingiz chiqadi? 10. Moshinangiz afzalmi? Menda emas ayb, daraxt kelib urildi. Telefoningizni tutsamchi? 1. Nimaga, g'ashingiz kelmaydimi? Keladi, lekin menda yo'qot, masalan, bir sirli bir baloyim ham yo'q. Shunchimi? Ikki martalab. Lekin ikkita, uchta telefonim bor deng. 10 ta telefonim bor, siz bilmagan. Sizdan so'ramasdan enamnikiga borib kelsamchi? 10. Enamnikiga? 10. Enami 100. Nimaga? Qanaqa so'ramay borib kelishingiz mumkin? Endi So'ralarmi? bo'ldi. Rozi bo'pti deymanmi yo indamay ha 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 va hami? Hali yo'q ham deysiz. Ha? Ko'ryapsizlar, ko'ryapsizlar, o'zinglar shohidsizlar. Dilim og'ridi mening. Rosa urushayotganimizda sizga gap qaytarib baqirsamchi? Hı? Hı. Shunaqa qilasizmi hali? Yo'q, bu просто ehtimol. 5. Ha, chunki tushunasizda, to'g'rimi meni? Mm. Nu nu. Yana qanaqa jahlingiz chiqishi mumkin? Yana nimalarga jahlingiz chiqishi mumkin? Uylarni yig'ishtirib, changlarni artayotib, bilmasdan kompyuteringizni tiq deb turib, haligi endi bilib bo'lmaydi-da, ekranini chas etib sindirib qo'ysamchi? 1000. 1000mi? Mana shu ming mendan afzalmi? 1000. 1000mi? Nima bor buning ichida? Bugun ochib hamyoda tutmasammi? 2000. So'mmi? Ko'kidanmi? Bering. Sizdan qanaqadir endi любой narsa bu sir yashirayotgan bo'lsamchi? Hali sirlaringiz ham bor. Yo'q, Shunaqa bila oladi deyapsiz. Yo'q, просто so'roqda endi, savolda. Ha. 5. Demak, meni yaxshi ko'rmaysiz, meni sirlarimga qiziqmaysiz ekan. Hammasi tushunarli, qoching, hammasi tushunarli. O'tolmayapman. 10 unda, 10. Voy, 10. meni rosa yaxshi ko'rasiz ekan. O'zi aslida meni bitta sirim bor. Hop. Endi achchig'ingiz kelib ketsa-chi? Bo'pti, chiqarmaslik harakat qilaman. Yaqinda Xo'sh. haligi jicha qimmatroq qolgan noutbukingiz bor-ku. Hop, hop. Qani shu noutbukim ko'rinmay qolibdi. Jicha bunday yig'ishtirayotgandim. Bunday atrofini. Suv to'kilib ketib qoldi. Iya, nima?